Bugun ijtimoiy tarmoqlarda haydovchi va yo'l patrul xodimi inspektori o'rtasida o'zaro tortishuv aks etgan video lavhalar tarqaldi. Videoda haydovchi body kameraning sveti nega o'chib yonmayapti, balki ishlamayotgandir deya savol berdi. Yo'l patrul xodimi esa kameraning sveti o'chib yonishiga men javob bermayman deya javob berdi. Ushbu vaziyat bo'yicha yuqori turuvchi organga haydovchi tomonidan ariza qoldirilgan. Qarashu, bu dik kamera ishlayaptimi? Men ishlaganiga emas. Yo'q, sizga javob beraman. Siz nima sababdan bu dik kamera ishlatmaysiz? Ishlamayaptimi? Ishlamayapti. Keyin kirib chiqdingizmi? Qani, yonib o'chgan. Yo'q-a? Men yonib o'chganiga javob bermayman. Siz bu dik kamera ishlatmaysiz, o'zingizni tanishtiring. Shunaqami? Ichki ishlar xodimining qonun talabi. Siz nimaga bu dik kamerangiz uchun? Qattan bilmaysiz. Shunga javob. Mana ko'rib turibman. Migalkasi bor o'zini. Yonib o'chib. Javobini beraman kameraga. Siz body kameraingiz nimaga yo'qmas? Suhbat davomida kelib, body kameradan nima sababdan bo'ysunmaysiz? Siz nima sababdan body kameradan foydalanmayapsiz? Men bo'ysungan, bo'ysunmaganimni siz qanday dakazat qilib berasiz? Qani o'shani yoniqligi. UZB 0138 mana. Body kamera mana ishlagan yo'q, hech qanaqa yo'q. Bo'ldi akajon, siz menga bo'ldi, menga nachalingiz iltimos. Bo'ldim o'sha Vesovoyda. Mana hozir sizni davlat xodimingiz meni eshigimni yopishga qarshilik qilyapti. Siz hujjat ta'lim qilay, hurmatli qildi. Aha. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Qayerda haydovchisiz? 0138 nima? Znachok nomeri. Eshikni qo'yvoring, agar men qochsam o'zi javob berilgancha javob bering. Siz meni shaxsiy bosmaymi? Tegingman. Qoching, men sizni ogohlantiryapman. Sizni ogohlantiryapman. Body kamerangiz o'chib, men hech qachon taqdim etmayman. Majbursiz. Odamlar pulni tanishtirgan body kamera mana o'chiq, suhbat davomida ham yoqqan yo'q body kamera. Siz hujjat taqdim qiling. Akib Abbos Ali o'g'li. Abbos Ali avariyali holatda. Men hozir suv quyishim kerak. Shaxsiy mashinamdan qoching. Shaxs. O'zi boshliq. Ochdim dedim men senga. O. Ha? Xud. Xud tushundi. Ha, qulab kelib orqamdan. Mana hozir oldimda turibdi mana avtomashinasi. O'zi mana eshigimni yopishga qo'ymayman. Men oyna orqali gaplashaman. Qonunni bilasizmi? Siz qonunni bilasizmi? Men taqdim etmasam men javob beraman. Oyna orqali gaplashamiz sizlar. Men sizga aytyapman. Qonunni bilasizmi? O'qiganmisiz? Qoching men eshigimdan. Shaxsiy meni boshim. Ha, men sizni yana bir bor komandir, yelkangizni qattiq tayib ketishi mumkin. Qoching. Aytdim-a men komandir men sizga. Boshliq. Qo'yib keldim, ana men ketyapman. Mana qo'pol muomalada bo'ldi, body kamerasi yoniqmas. Men harakat davom ettiryapman, majburman. Hozir eshigimni yopib yurdim, boshqa. Bu tushunmayapti bu. Albatta. Albatta.